qalbingizga quloq solib ko'ringchi qalbingizda olloh qaysi o'rinda turibdi kasal bo'lib qoldi masalan bir odam kasal bo'lib qolsa o'sha kasalni birinchi xayolga kelayotgan narsa doktor bormikan degan xayol keladi bitta qishloqda bitta doktor bor <laughs> o'sha doktor <laughs> ham ketib qoldi bir yerga desa endi nima qilamiz degan tushkunlik xayolga keladimi demak o'sha doktorga suyanish bor yoki bir boy kishi bor hammaga infoq qilib turgan edi u boy ketib qoldi endi bu buyog'i nima bo'lar <laughs> ekan ishimiz degan narsa kelsa o'sha suyanish borligi kelib chiqib qoladi mana shunaqangi suyanishda bu kichik kichik narsa bo'lib ko'rinadi